Merhabalaringiz, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar, akalar, ukalar, sizlar durustmi, yaxshimi? Bugun mana 15-avgust 2023-yil. Gazxonadan telefon qilishdi. 17-chiga zaps qilgandik-ku biz o'zi asli. Mana mana shu zdaniya, mana shu furiga ham gaz qo'yishadi. Yo, uji qo'yilgan, u bichkas ko'rinavotdi. Mana mana shit. Bugun tashab ketar ekanman, ertaga olar ekanman shunda. Bizni o'zimizda 2 soatda qo'yib berishadi. Men bilmayman, bu yerda sutkasi bilan ushlab turar ekan mashinalar. Mana mana shu zdaniya dalga purutdi bu joy. Hozir o'shanga telefon qilib 17-chi emas-u. Bugun mana vaqtlaring bo'lsa, olib kelinglar dedi. Xudo xolisa ustanovkaga tashab ketaman endi. Bro, nima bo'lsa hozir kamchilik bo'lsa hammasini syomka qilib ko'rsataman sizlarga. Like bosishni unutmanglar, faqat likeni qag'iradinglar, likeni. Gaz ustanovka qilgandan keyin yana dalcha aytamiz, xudo xolisa. Xolos, hozir kirib chiqsam ichkariga. Yangilik bo'lsa aytaman deganimcha ham bor ekan, switchani qachon alishtirgansan deydi. 4 ta switchani deydi. Men aytdim, hech qachon alishtirmaganman desam, qancha yurdi deydi. 260 mingdan o'tganda 262 ming yurgan mashin. Har 40 mingda o'zi alishtirish kerak buni deydi. Men aytdim, yurgan narsaga biznikida, bizda odatimiz, bizda odati dedim, tegilmaydi. Originalga tegma deb aytsam dedi. Bizlar endi yurisku bular. Şu kilometrajı bilan qarashadiku mashinaga. Shunaqa. Optimal har 40 mingda switchasini alishtirish kerak ekan. Hozir ertaga menga aytadi, ertaga yana deydi 4 ta switch ham olib kel, yangi deydi. 4 ta yangi switch ham olib kelishim kerak ekan. Xullas shunaqa gaplar. Mashina tashab ketaver dedim, aytdim orqasini bo'shataymi desam. Yo'q, o'zimiz bo'shatamiz edi, o'zlaring bo'shatasizlar dedi. İçini otxona qilib tashladi, o'shanga hozir o'zim akkuratni bo'shatib. Mana mana bundoq qilib, har bitta narsani qoqib-qoqib, akkuratni qilib, bir chetdan taxlab olib kelib, salonga joyladim narsalarni. Mana bundoq qilib bo'shatib bersalaring, bular endi bemalol ishlashadi. Mana qozonimiz bo'm-bo'sh, xudo xolasa. Zapaskamiz bilan xayrlashamiz endi mana. Zapaskamiz yangi. 2019-yil. Zapaskaning yili nechi ekan? Yilini qaytayoz ana. Mana bu 2013. Yo. Xullas mana zapaskamiz hali biror marta qo'yilmagan. Yangi zapaska. Zapaskaning ham yili 19mi? 19 ekan mana 10-19-chi. Zapaska bilan xayrlashamiz endi, bundan buyog'iga zapaska yurmaydi biz bilan. Zapaskamiz joyida gaz bo'ladi. Oke. Olmadı, olmadı deydi akam. Xullas qo'yib chiqqanimizdan keyin hozir faqat razrishenyani olgandan keyin mana o'sha videoyimiz davomi. Razrishenyani olgandan keyin ustanovkaga endi kelamiz mana. Ustanovka qilib chiqqandan keyin qolganiga yana qanaqa dokument kelarligini albatta ko'rsatib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ma'lumotni ko'proq bosinglar. Qas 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 qas.